kun qo'shnimiznikida to'y, Nasibam qizlarni chiqaryaptilar. Hamma qo'shnilar yig'ilib to'yga kirdik. Maza qilib yeb, ichib, o'ynamagan odam qolmadi menimcha. Arab kuyovimizni kutib oldik. Kuyovimiz Arabistondan, qizlarni Arabistonga turmushga berdilar. Juda ham chiqishimli kuyov ekanlar. Hamma bilan salomlashib chiqdilar. Yoshlarimiz bilan bir-biriga yarashdi. Yoshlar albatta baxtli bo'lsin. Eng kulminatsion nuqta bu ota-ona bilan xayrlashish. Hamma yig'ladi. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin, sog' bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin. Bugün ay çıktı horg'in, onajonim sog'indi. Oy mama aytgan rosti, uni ko'rasan doim. Omonmi chiroyligim, hey. Bugün ay çıktı horg'in, onajonim sog'indi. Oy mama aytgan rosti.